Buyoqqa hojat chiqargandan keyin man suvni tortasam, hojatni yuvib ketadi. Продается yozuvini yonidagi podyezddan 5-etaj chiqib kelasan. Kel, kel. Ya, assalomu alaykum. Yangidan kel. Ketadi. Zo'rmisan? Amaki. Yaxshimisan? Otang uydagida yaxshimi? Charchamaysanmi? Yani shu kecha juda kech kelganman-da. Uxlamasam bo'lmaydi, charchaganman. San ham charchab kelsan, damingni olgin maylimi? Bo'l, bo'l, amaki. Faqat man qayerga nima qilsam biladi. Aka. Man bu eshik hojatxona. Bo'l. Siz uxlayvering, bo'l. Man hojat kiraman. Haligi bir kishi turaman dedingiz. Podyezga yana bitta kishi kirib ketganini ko'ribdi qo'shnilar. Ha, jiyanim. Jiyanim bir kun turadi, ketadi. Darrov hidini oldingizmi shuni? Ha, mayli. Assalomu alaykum. Kim edi? Kimligi bilan nima ishing bor? Bo'lmagan nima ko'taryapsan? Qo'limni artdim. Voy dana, esimdan chiqibdi-ku. Ey, buyoqqa. Nima bu? Nima uchun bu ko'piryapti? Man hojat chiqardim. Hojatxona shu dedingiz-ku. Jiyan, hojatni bunga emas, bu yoqqa chiqaradi. E, toza suvga hojat chiqarmaysiz-ku. U qayerlardadir bir tomchi suvga zo'rlab bor. Nima qilding buni suvini? Qo'limni yuvdim, betimni yuvdim. Ha, keyin bo'magaga atdiz ha, qo'l betdi. Hmm. Jiyan, bu yoqqa hojat chiqargandan keyin man suvni tortasam, hojatni yuvib ketadi. Qishloqda kesak bor-ku, kesak. Kesakni o'rniga mana bu qog'oz ishlatasan. Ah, man bilmayman, qaram toza suv ekan. Qo'l yuvsa kerak, u bachakka hojat chiqarsa kerak. Ha, endi. Yur bu yoqqa. Bu nima qilyapti bu yoqqa? Cho'mildim. Ey jiyan, mana bunga cho'miladi, bunga emas. Amaki, bunga cho'milsam mo'lla ovqat yemaydi-ku. Ey odamzod, bu yer shahar. Shahar. Bunga cho'miladi. Ey qishlog'ingga somon uyutib berasan. Ha, endi tog'a sekin-sekin o'rganib ketaman. Yo tog'ada, yo amakida. Endi dadam jo'rasi. Farqi yo'q-ku. Necha yil o'qiysan? Shu 3 yil o'qiyman-da. 3 yil. Qonimni chekinsin demon, ha? Ha, endi. Boyagi amaki kim edi? Bu amaking uyni egasi bo'ladi. Bir oy bo'ldi ko'chib kelganima, 60 marta kelib ketdi. Ha. Gashir olib keting. Olib ketibdi. Ana ko'ryapsanmi? Moldek. Mo'ldan farqi, mo'l garchi ushlayolmaydi, bu ushlab biladi. Dam olmaydimi? Damni oling bo'ldi. Amirchan qolib ketgan edi. Siz hali ketmadingizmi? Yo'q. Mayli, Amircham kerak. Agar yana kelsa charchab qolgancha tepaman.